Akalar, mana olib kelib o'rnatdik, mana joyiga o'rnatdik, mana shu yerga qo'ydik. Mana to'qligini mana qo'yyapmiz. Mana hozir ishlash jarayonini boshida mana aka. Bo'ldi, yetadi. Yetadi. Yetadimi? Ha, yetadi, bo'ldi. Yetadimi shunchalik? Ha, mana shunchalik yetadi. Ha, Bo'ldi. Qilish yerda turish kerak ekan. Mana u akalar дробилка dan chiqdi mana shakarni. Buni xori anaqa qozoqda shakar ekan mana. Qozoq shakar mana. Buni qalblarimiz mana. Sog' salomat kelib oldi mana. Ha. Mana shu akamiz mana xudo xohlasa uyga keldik. Mana shu akamiz mana xudo xohlasa Xohlasa o'zimiz yutamiz. Inshaalloh Sharxonda Oq masjid degan atrofida mahallaga keldik mana. Assalomu alaykum do'stlar, mana akamiz ishonlarni ko'ryapti mana. Behijolat akalar mana. Oldi. Mana. Buni teryapti amakim. Tortoni amaki. Ana. Ana. Amaki o'toni mana shu. Yo'q, oloni, mana qo'lda oling. Men oldim hozir amaki. Hozir hop, ha. Qattiqroq teping. Ha. Mana shu akamiz mana. Ana. Ana, mana akamiz mana. Xudo xohlasa zo'r chiqdi. Kimga shunaqa stanoklar kerak bo'lsa, reklamamiz tagiga nomerlarimizni yozib qo'yganmiz. Facebook, Instagram, YouTube'dan chiqib turadi xudo xohlasa. Aka yoqdimi aka? Xudo xohlasa. Inshaalloh. Men bergan stanovimga roziman. Siz bergan pulingizga rozi bo'ling aka. Kimga shunaqa stanovlar kerak bo'lsa, xudo xohlasa bor. Reklamamiz tagiga nomerlarimizni yozib qo'yganmiz. Nodirbek Hakim desanglar chiqib turadi mana. Ko'rishguncha.